Eng yovuz personajlardan birini yaxshi ko'rib qolishni istaysizlarmi? Unda Oppoq Oyni мачеха sini o'tmishi qanaqa bo'lgan bo'lishi mumkinligini aytib beraman. U просто Zamariya degan ismli juda ham chiroyli bir qiz bo'lgan. Tinch yashab yurgan hayotida hamma ertaklarda bo'ladigandek bitta prinsni yaxshi ko'rib qolgan. Prins ham uni bittada ko'rgandayoq yaxshi ko'rib qolgan и ular пожениться qilishgan. Zamariya har doim juda ham красивый, добродушный, нежный malika bo'lgan. Kunlardan bir kun ularda ребенок появиться qilish kerak bo'lgan, lekin Zamariya judayam qattiq kasal bo'lib qolgan. И, к сожалению, ularni ребенок выжить qilmagan. Prins buni eshitib juda ham qattiq tushkun holatga tushib qolgan, a Zamariyani holati bundan ham yomonroq bo'lgan. Oradan juda ham ko'p vaqtlar, yillar o'tgan. Zamariya o'zini hayotiga qiziqishini yo'qotib qo'ygan, lekin vaqt o'tgandan keyin u prinsga "Давай всё начнем сначала" deb taklif bergan. Zamariya o'ziga kelib prinsning yoniga borganda, prins unga xiyonat qilgan. Yangi девушка ni, конечно же, maqsadi faqat mol davlat bo'lgan. U prinsni, конечно же, вообще yaxshi ko'rmagan. Zamariya buni bittada sezgan, shuning uchun qanaqadir urush boshlaganda prins o'zini yangi xotini tarafda bo'lgan. Zamariya, конечно же, buni umuman ko'tara olmagan. Juda ham qattiq emotsiyalarda и prinsni qutqarish maqsadida pichoqni olgan и prinsessani, unisi новый жена ni ранить qilgan. И она умерла. Охрана ni chaqirishgan и mana shu prins aytdi, что всё, uni ham o'ldiringlar. Zamariya qochib ketmoqchi bo'lgan. Ritsarlarga приказ berilganidan keyin ular Zamariyani orqasidan tushdi, lekin на самом деле mana shu ritsar Zamariyani qachonlardir avval juda ham yaxshi ko'rgan bo'lgan. Haqiqatdan yaxshi ko'rgan bo'lgan. И, конечно же, ritsar Zamariyani o'ldira olmadi. Shu bilan mana shu злодейка ni история si, возможно, juda ham yaxshi tugashi mumkin edi, lekin unaqa bo'lmadi. Всех целую, всем пока!